Hama hama ge. Assalamu alaikum azizler. Kanalımge hoş gelipsiz. Bugün dersimizde biz sizler bilen ota muhim narsa haqida gaplashamiz. Agar dersimizge hazır bo'lsangiz, dersimizni boshladik. Ko'pincha o'quvchilardan biror yerda nimadir borligi haqida savol beradigan bo'lsam, ular albatta have fe'lini ishlatishadi. Chunki biz doim mana shu to have fe'lini ega bo'lmoq, bor, ya'ni menda bor deb o'rganganmiz. Ular o'ylashadiki, ya'ni ko'p xatoga yo'l qo'yiladigan mavzulardan biri hisoblanadi bu mavzu. Ular o'ylashadiki, masalan, deylik, xonada 4 ta stul bor demoqchi bo'lsak, the room has 4 chairs deb aytish kerak deb o'ylashadi. Ya'ni xonaning 4 ta stuli bor degan ma'noda gap aytib qo'yishadi. Azizlar, bu esa xato. Ya'ni grammatika jihatdan umuman olganimizda bu to'g'ri. Ya'ni grammatika tomondan bu yerda xato bor deb ayta olmaymiz. Lekin mantiq jihatdan bu yerda xato bor. Ya'ni xonaning 4 ta stuli bo'la olmaydi. Agar bu 4 ta stulni olib chiqib qo'ysak, demak xonaning 4 ta stuli bo'lmay qolar ekan deb. Yo'q. Biz bu yerda bor deb aytishimiz kerak. Bunda esa bizga aynan mana bu mavzuyimiz, ya'ni there is, there are, o'tgan zamonda there was, there were, there will be abaroti strukturasi bizga yordam berar ekan. Ya'ni aynan mana shu ko'rinishdagi, mana shu strukturamizning tarjimasi bizda bor degani ekan. Demak, there is, there are bor deganini bildirar ekan. Eslab qolishingizni juda ham xohlardim. Ya'ni qayerdadir nimadir borligini aytmoqchi bo'lsangiz, aynan there is, there are abarotini ishlating azizlar. Chunki ko'rib turganingizdek, bu bor degani. Ya'ni xonada 4 ta stul bor demoqchi bo'lsam, there are 4 chairs in the room deb aytishim kerak. Demak, formula bor, avvalambor biz mana bu borni aytib olishimiz kerak. There is, there are, there was, there were, there will be. Keyin esa nima borligini aytishimiz kerak va oxirida qayerda borligini aytamiz. Ana endi esa doskamizga e'tibor qiling. Ya'ni e'tibor bersangiz, bu yerda 5 ta bor yozilgan. Xo'sh, ularning farqi nimada? Demak, there is bu hozirgi zamon va birlikda. Undan keyin kelayotgan otga e'tibor bering. Aynan mana bu articlega e'tibor bersangiz, u yerda turibdi. Article esa bitta qandaydir degan ma'noni bildirardi, esingizda bo'lsa. There is a book on the table. Demak, formulamiz bor nima? Qayerda? Mana shu formulani eslab qolsangiz, bularni ifodalash, ya'ni qayerda nimadir borligini ifodalash sizga juda ham oson bo'ladi. There is a book on the table. Stolning ustida bitta kitob bor. Hozir, aynan hozir bor. There are some books on the table. Stolning ustida bir qancha kitoblar bor. Ya'ni aynan mana bu some books, mana bu s-da s qo'shimchasi larni ingliz tilida bildirishini hammangiz eslaysiz. Va e'tibor bering, mana bu ko'plikni bildiradigan to be'ning hozirgi zamondagi shakli. Are, there are some books on the table. Keyingisi, there was, there were. Demak, bu esa bor edi. Ya'ni o'tgan zamonni bildiryapti. Diqqat qiladigan bo'lsangiz, mana bu there'lar zamon o'zgarsa ham o'zgarmayapti. Faqatgina to be'ning shakllari o'zgaryapti. Ya'ni hozirgi zamonda is, are. O'tgan zamonda was, were va albatta biz birlik ko'plikka ham e'tibor qaratishimiz kerak. Demak, there was a book on the table.
Stolni ustida kitob bor edi. Bitta dona kitob bor edi. There were some books on the table. Stolni ustida bir qancha kitoblar bor edi. Ya'ni were ko'plikni bildiradi, some bir qancha, bir nechta books s lar qo'shimchasi va mana shu were o'tgan zamonligi uchun stolni ustida bir qancha kitoblar bor edi. Va oxirgisi there will be, ya'ni bo'ladi. Ya'ni there will be a book on the table. Stolni ustida kitob bo'ladi, ya'ni qo'yib qo'yaman, bo'ladi. There will be some books on the table. Stolni ustida bir qancha kitoblar bo'ladi, ya'ni kelasi zamon. Azizlar, o'ylaymanki, eslab qolasiz va eng muhim eslab qolishingiz kerak bo'lgan narsa mana bu: bor, ya'ni there is, there are, there was, there were, there will be. Va nima? Masalan, bu yerda a book va some books so'zlari qatnashdi. Va qayerda? On the table. Masalan, meni misolimda va sizlar ham o'zingiz gapirayotganingizda aynan mana shu formulaga e'tibor qilib, rioya qilib ishlatasiz deb o'ylayman. Ko'pincha, masalan, deylik, davlatlar haqida gapirib berishayotganda ko'p eshitamiz. Masalan, deylik, turistlar bilan o'quvchilar uchrashib qolishganda Uzbekistan has bir nima deb gapirishadi. Ya'ni O'zbekistonda shunaqa narsalar bor demoqchi bo'lishganda aynan mana shu to have ega bo'lmoq fe'lini ishlatishadi. Ba'zi holatlarda, ya'ni ba'zi gaplarda bu to'g'ri albatta, lekin umuman O'zbekistonda nimadir bor demoqchi bo'lsak, biz aynan mana shu there is, there are, there was, there were, there will be abaratlarini ishlatishimiz shart. Ya'ni zamoniga va ko'plik birligiga, hajmiga, raqamiga qarab. O'ylaymanki, mavzu tushunarli bo'ldi. Doimgidek, uyga vazifani Telegram kanalimga kirib bajaramiz. Tushunmagan yeringiz bo'lsa, savollaringiz bo'lsa, izohlarda yozib qoldiramiz. Hali ham subscribe bo'lmagan bo'lsangiz, albatta hoziroq subscribe tugmasini bosishingizni so'rab qolaman azizlar va video yoqqan bo'lsa, like tugmasini ham bosishni unutmang. Videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun sizga kattadan-katta rahmat. Take care. Goodbye.